Barchangiz yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Big Buxoro kanali adminimi aytkirmek. Aziz domlashlar, bugungi videorolikimiz Matiz narxlari bilan Buxoro avtomobil bozoridan Matiz narxlari. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 6 mart 2022 yil. Bizni musofir yurtlardan yurib kelayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlari zamon bo'lsa, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz. Videolarni qo'llab-quvvatlash uchun yetarlicha like tugmasi hamda podpisasi tugmasini bosish uchun bilinglar. Qani ko'ramiz Matizlar narxlari qimmat bo'libdimi yo arzon bo'libdimi? Ko'ramiz narxni ular. Mana aziz domlashlar, sizlarga Stalin svetidagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 3 poshelik tramblyorda rullar gidravlika 3-chi pakalli metan motor holatlari mana o'rtacha holatda signalizatsiyasi bor Atlant akkumulyatorda. Xo'sh, diskasi Euro, balon holatlari ham normal holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopkada chixol kiygizilgan, kiygizilmagan, ninolim tashlangan ekan. Yurgan yo'li 69000 km. O'ziniki aka bu? 69000 ta. Qotib netmagan qay? Mana shu, mana. Matiz avtomashina emas. Yo'q, yo'q, edaklar qildi. Yo'q, boshqa odamlar kelardi. Mana ritavlaydi. Yo'q. Shu eshikkami? Orqa eshikda passajlar, orqa eshikda kraskasi bor. Yili nechchi? 8. Yili 2008. Yurganchi 74 ming tami shuna. Pulni nech bilyapmiz endi aka buni? 3300 kami bor. Kelishtirib beramiz. 3000 dan tushamizmi, tushmaymizmi? 3000 ha, shu yurak. 3000 dan sal teparo. 3050 mi? 25 yema deb olaman. Ha, 50 ham pulku. To'g'ri. Ha, kelisham. Kelishlar. Telefon nomer ayting. 33lik 003 50 50 mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Matiz avtomashinami? Mana aziz do'stlar, sizlarga qizil rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 3 poshelik katalizator, 3-chi pakalli metan, rullari gidravlika. Shu avtomashinamizning motor holatlari ham ideal holatda ekan. Mana shu mana qizil rangdagi diskasi Euro, balon holatlari pushma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz knopka chixollar kiygizilgan, ninolim tashlanmagan. Yurgan yo'li 110 000 km. 110 000 km. Mana shu. Mana qizil rangdagi Matiz avtomashinamiz. Kraskasi qanday buni aka? Polnaka bas. Polnasi vish turgan? Ha. Yurgani 110 ming tani? Ha, o'zini. Udar yo'q, bir grom udar yo'q. Pulni nech bilyapsizlar? 3.5 aka. 3.5 ming dollar savdosi bor. Kraska polnasi vish ta? Narxi 3.5 savdosi bor. 93. Yilichi? Yili 2000. 3.5 dan 93lik. 961. 71. 71. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Matiz. Mana aziz do'stlar, sizlarga oq rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Shu ochin qarang aka. Mana yo barmog'im sig'madi, yo shofi mayda bo'lgan buni. Xo'sh, avtomashina. Birinchi pozitsiya polni prosto, ha? Tramblyorda avtomashinamiz, rullari ham xo'sh, mexanika. Propan mi aka? Propan. Propan gaz, motor qonati holati o'rtacha. Diskasi Euro, balonlari o'rtacha holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar polni prosto, chiqol kiygizilgan, ninolim tashlangan. Yurgani 222 000 km. 222 000 km. Mana shu Matiz avtomashinamiz, oq rangdagisi. Yil nechchi buni aka? 6. Yili 6, yurgani 222 000 ta. Kraskasi qanday? Kraskasi erberiga bo'ldi. Ha, erberiga kraskasi bor. Pulni nech bildingiz? 3000 deymiz, kelishib beramiz. 3000 dollar savdosi bor. Nechta atrofa bitib qoladi? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 91 91lik 400 00 00 75 75. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Matiz. Aziz do'stlar, sizlarga ko'k rangdagi
Xo'sh, ko'k rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 3-chi pakalni metan tramblerda rullar, gidravlika konditsionerlari bor avtomashinamizni. Diskasi Euro, balon holatlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka, chuqurlar kiygizilmagan, nenolim tashlanmagan. Xo'sh, 216 000 ta yurgan yo'li. 216 000 ta yurgan yo'li. Şeffaf metan. Aka? Aka. Yil nechi buni? 2009. Yurgani 216 000 degan kraskasi qanday? Zangchilar olgan. Zangchilar olingan. Puli nech pul yopsiz? 3400 deyapman. 3400 dollar savdosi bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Metani yangi. 3000 atroflarida bitib qoladimi? Yo'q. Salbalanroqmi? 3100 ga beraman. Aha, 3100 ga beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 081 21 48 93lik. Shunday. Mana shu telefon nomeringizni aloqaga chiqasizda kimga ma'qul bo'lsa. Matiz. Mana aziz do'stlar, sizlarga Matizdan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Matiz avtomashinamiz. Xo'sh, 3 porshinlik, 3-chi pakalina metan, rullari gidravlika, avtomashinamiz Pollux aka, Atlant akkumulyator. Rullar gidravlika ekanda. Diski Euro, balonlar yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chuqur kiygizilgan, nenolim tashlangan. Yurgan yo'li 237 000 km. 237 000 km. Avtomat mı bu? Avtomat mı deyman? Avtomat mı qo'yilgan? Emblemasi. Kraska qanday? Tomdan pas as vizit yurgani 200 nachi ming deydi. 237 000 ta, yili 2008. Pulni nech bilyapmiz? 3300 savdosi bor, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 194 42 24. 29. Mana telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar kimga ma'qul bo'lsa. Sizlarga oq rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh, 3 porshinlik katalizator, polniy prostoy avtomashinamiz, yoqilg'isi benzinda, motor holatlari idealni, diski Euro, balonlar ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada, chuqur kiygizilgan, nenolimlar tashlangan. Yurgan yo'li 76 000 km yurgan yo'li. 76 000 km yurgan yo'li. Xo'sh, zapaskasi qotirib qo'yilgan ekan. Kraskasi qanday buni aka? Krilosda kraskasi bor. Yili nechi? 13. Yili 13. Yurgan 76 000 degan. Puli nech bilyapmiz? 4200 deymiz, ana kelishtiramiz. 4200 dollar savdosi bor, ha? Kelishtirib beramiz. Ha, telefon nomeringizni ayting. 93lik. 966. 966. 8114. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar kimga ma'qul bo'lsa. Mana aziz do'stlar, sizlarga oq rangdagi Best Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Qora avtomobil bozoridan. Xo'sh. Propan gazda 4 porshinlik katalizator, rullari gidravlika, motor holatlari ajoyib. Xo'sh. Diskasi Euro, balon holatlari ham normalni holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka, chuqur kiygizilmagan, kiygizilgan, nenolim tashalgan. 93 000 tami? Yurgani 93 000 km. Yurgani 93 000 km yurgan yo'li. Mana shu Matiz avtomashinamiz. To'q kraskasi qanday? Kraskasi polniy rodnoy. Yili nechi? Yili 10. Yurgan nechta edi? 93 000 ta. Puli nech bilyapmiz buni? 4000 kam bor. 4000 dollar savdosi bor, ha? Kelishtirib beramiz. Ha, necha atrofa bitadi endi bu? 3800. 3800 lar bitadimi? Telefon nomeringizni ayting. 99lik. To'g yaxshimiz. 663. 45 20. Mana shu telefon nomeriga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Best Matiz avtomashinamiz. Sizlarga Matizdan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, 3 porshinlik katalizator, rullari gidravlika, konditsionerda. Avtomashinamiz motor holati zo'r, yoqilg'i benzinmi aka?
diskası euro balonları yangi. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Eshikda ikkita oldin knopkada chixol kiygizilgan, ninolim chixol kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan, yurgani 46 000 km yurgan yo'li. Ha, qo'ymaylik, zapaskasi tushmagan deyaptilar. JM Uzbekistan. Xo'sh, yil 2013-dekabr yurgan 46 000 ta kraskasi qana? Kraskasi toza qizim. Kraskasi toza. Pulni necha bilyapsiz? Bilakun oxirgi narxi 4700. Bo'ladigan joyi $4,700 savdosi yo'q, ha, bo'ladigan joyi. Telefon nomeringiz ayting. 93lik 144 0446. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Matiz avtomashinamiz. Mana azizlar, sizlarga 2017-yil ishlab chiqarilgan Matizdan ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh, 3 poroshnli katalizator, polni prosto yakanda. Yoqilg'isi, benzin. Euro diska, yangi balonlarda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Ochin qara. Eshikli 3-noy. Chixol kiygizilgan, kiygizilmagan, ninolim tashlangan ekan. Yurgani 151 000 km yurgan yo'li. 151 000 yurgan yo'li. Orqa gazatimlar tortib qo'yilgan. Mana shu, mana. Avtomashinam. Kraska qanday bunga aka? Bagajda kraskasi bor, ha? Yili 2017. Yurgan 151 000 tami shuna ekan. O'zini o'l yurgan. Pulni nech bilyapmiz endi buni? 5000 deyapmiz, kambo. $5000 savdosi bor. Avtokreditdan bo'lsa farqi yo'q. Avtokreditdan bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 404 5333. Ha? Oxiri 404 5333. 5333 404 5333 91lik. Kimga ma'qul bo'lsa 90lik, kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Sizlarga oq rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh. 3 poroshnli katalizator, konditsioner bor ekan. Eksportni varianti nimada mashincha? Eksportmi deyman? Aga sal orqaga tortasizmi mashinani? Xo'sh. Diskasi yevro, balonlari yangi. Shuna izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklari 3-noy. Chixol kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan. Yurgani 43 000 km. Yurgani 43 000 km. Yurgani 43 000 km. Kraskasi qanday buni? Yoqilg'i benzin. Yil necha buni? Kraskasi polnisi radno ekan, yili 2010. 2014. 2016 eksportdan qaytdi. Aha. Olingan. Pulni necha bilyapmiz buni? Blakajon 5000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Ha, necha atrofda? Necha atrofda bitib qoladi? 4800 larga bo'lsa beramiz. 4800 larga bitadi. Telefon nomeringizni ayting. 88lik 300 21 26. 21 26. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Matiz avtomashinamiz. Sizlarga oq rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Xoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, 3 poroshnlik tramvaylarda rullari gidravlika konditsioner, yoqilg'isi propan, motor holatlari o'rtacha. Diskasi o'ziniki, balon holati ham yomon emas. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshikni ikkita oldin knopka savolib. Chixol kiygizilgan, ninolim tashlangan, rezina tashlab qo'yilgan. Yurgan yo'li 177 000 km. Mana avtomashinamizning ichki salonlari. Assalomu alaykum. Qayerdan sto? Qarshidan. Qarshidan. Moshina olsa keldingizmi? Moshina olsa keldingizmi deyman? Qashqadaryodan. Buxoroga arzon ato. Ha, ha. Ato?
Arzana var bu xoraga. Xish yili. Yili 2007 akajon. 2007 yurgan nechta? Yurgani 177 mingta o'zini yurgan. Aha. 177 mingta kraskasi. Kraskasi bitta arqa eshikka bitta nimasiga bu. Petnosi bor. Petnosi bor. Puli nech bo'ladi? Pulini. Puli 3400 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 3400 savdosi bor, kelishtirib beriladi. Konsanerlar ishlaydi. Aha. Telefon nomeringiz ayting. 88lik. 88lik 32126. 32126. Mana telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Matiz avtomashinasi. Xo'sh, puli nech bildingiz? 3400. 3400. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar.